Xabaringiz bor, shu kunlarda poytaxtimizda Innoprom Markaziy Osiyo xalqaro yirik sanoat haftaligi bo'lib o'tmoqda. 26-aprel kuni ushbu haftalik doirasida Toshkent viloyatining Chirchiq shahridagi Chirchiq kimyo industrial texnoparkiga press tur tashkil etildi. Unda Rossiya Federatsiyasi, Ozarbayjon va Armanistondan kelgan ishbilarmonlar, qator xorijiy kompaniya rahbarlari qatnashdi. Press turdan maqsad Chirchiq kimyo industrial texnoparkining investitsion salohiyati, xorijlik investorlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishtirish, kelgusida chet ellik investorlar bilan hamkorlik qilishga qaratilgan. Press-tur avvalida Chirchiq kimyo industrial texnoparki haqida taqdimot o'tkazildi. Unda texnoparkning imkoniyati, bu yerda ishlab chiqariladigan mahsulotlar, chet ellik investorlar uchun yaratilgan sharoitlar, shuningdek, texnopark rezidentiga aylanish tartibi, ularga beriladigan soliq va bojxona imtiyozlari haqida ma'lumotlar berildi. Mazkur texnopark Toshkent viloyati hokimligi, O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati va Tatariston Respublikasining Himgrad aksiyadorlik jamiyati bilan hamkorlikda tashkil etilgan. Umumiy maydoni 31.22 gektarni tashkil etadi. Chirchiq kimyo industrial texnoparki o'z faoliyatini yaqinda boshladi, ya'ni 2022 yil 3-fevral kuni qabul qilingan qaror asosida o'z faoliyatini yo'lga qo'ygan. Mana bugun kunga kelib bir qator xorijiy investorlar tomonidan qiziqishlar bildirmoqda va bugun kungacha biz 6 ta rezidentni texnopark rezidenti sifatida uje tasdiqladik. Jami bizda 30 dan ortiq rezident bo'lishi ko'zda tutilmoqda birinchi bosqichimizda va umumiy loyihalar qiymati 200 million dollarni tashkil qiladi. Biznes turdan ko'zlangan maqsad kengroq ommaga tanitish, ko'proq xorijiy investorlarni jalb qilish, loyihalar sonini oshirish, ko'paytirish. Bu yerda yiliga har xil turdagi 100 dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqarilishi rejalashtirilgan. Texnopark to'liq ishga tushishi natijasida 2000 dan ziyod yangi ish o'rinlari tashkil etiladi. Bu yerdagi zamonaviy texnika uskunalari Germaniya, Koreya, Turkiya, Xitoy va Rossiya kabi dunyoning 10 dan ortiq mamlakatlaridan olib kelingan. Yiliga texnoparkda ishlab chiqarilgan 15 million dollarlik mahsulotlar eksport qilinadi. Ma'lumot uchun, ushbu texnoparkning ochilish marosimi joriy yilning 23-mart sanasida o'tkazilgan edi.